Mana sizga ish. Assalomu alaykum do'stlar. Так. Buni qarang, mana удар. Skoterchami? Обмоткachani qarang, вообще dahshat beligim, ha? Shu yerdan tayyor endi bu. Shu bilakchalarni shu yerga qo'yish kerak. Tezga qo'tirollikda. Так, mana bo'lakchalarni joyiga qo'yib chiqdik. Sekin sekin shoshilmay svarka qilish kerak. Bo'lmasa braka chiqishi mumkin. Mana sal to'g'rilaveramiz, a. Svarka qilamiz o'zi birinchi. Manzaraga e'tibor qilayotmang, endi ustaxonada ish bo'lyapti bu yerda. Svarka qilishni boshlaymiz, svarka. Argonga. Argonom. Svarka argon. Shu tomondan buni kiritamiz. Buyoqqa tomon olamiz. Soat tushdi, qarang, soat tushdi. Isimaydi-da. To'g'rilab tashlaymiz. Xullas kalom epladikda bir balo qilib. Mashina diskasi qimmat ekan bu. Yana pochta bilan kelgan. Beri yo'q dedi bizga. Manimcha normal chiqdi. Hamma narsasi joyiga mana nasht qilib tashlanadi, endi yana chiroyli qilib taxlanadi tamom.